Assalomu alaykum qadrli hamyurtlar. Mening bu galgi murojaatim ham Jahongir Otajonovga. Jahongir, sen san'atni tark etib, o'z nomzodingni prezidentlikka qo'ymoqchi ekaningni bildirib, murojaat bilan chiqqaningda to'g'risi hayratlanmadim. Boisi, har bir demokratik mamlakatda har bir fuqaro saylash va saylanish huquqiga ega. Shu huquqingdan foydalanib nimalardir qilmoqchidirsan degan o'yda hech qanday munosabat bildirmadim. Bu arada ko'plab chiqishlar qilding va kuni kecha kimsan ikki buyuk zabardast shoir ustozimiz Erkin Vohidov hamda Abdulla Orif nishoniga aytgan tuhmat gaplaring to'g'risi millionlab hamyurtlarimiz qatori meni ham yuragimga juda og'ir botdi. Sen kimsanki bu ikki buyuk odamga baho berasan. Kimsan? Kim huquq bergan senga istagan gapingni gapirishga? Sen nafaqat prezidentlikka, hatto bir mahallani domkomi bo'lishga ham arzimaydigan bo'lasan aslida. Oldiga qo'yganni yemoq, hayvonni og'ziga kelganini demoq nodonning ishi. Sen nodon vala-vala qiladigan tilingdan boshqa yana nimang bor? Kecha onang sho'rlikni video murojaatini ko'rdim senga qilgan. Essiz ona, sho'rlik ona, seni shu yoshga kirdirib, oq yuvib, oq tarab topgani shu bo'ldimi? Devqomat otangni o'tirishini qara, mung'ayib boshini egib. Ota-onangni-ku norozi qilding. Xalqni juda ko'pi norozi bo'ldi hozirgi qilayotgan ishlaringdan. O'z bo'mag'ir bola ekansan. Qayerdan olding bunaqa tuhmat gaplarni? Senga haqqing yo'q Erkin Vohidov bilan Abdulla Orif degan odamni ota-onasini norozi qilgan sendek bolani haqqi yo'q bu insonlar ishoniga, xolagan gapni gapirishga. Hamma gapirsa ham sen gapirmagin. Sen yurgandirsan kimlardir oyog'ini yalab. Sen yurgandirsan kimlargadir qo'g'irchoq bo'lib. Abdulla Orif bilan Erkin Vohidovni bitta satrga arzimaydigan bolasan. Jingalama u jingala degan qo'shig'ingdan boshqa nimani qoyil qilgansan? Xudodan insof tilayman senga o'xshagan badbaxt bo'llarga.